Ey qizcha, ota-onang qani? Uyda. Qo'rqma, qo'lingdagilar og'ir ekan. Yur, uyingga olib borib qo'yaman. Og'ir emas, amaki. Yura qol, yo'ldan muzqaymoq ham olib beraman. Rahmat. Senin şu yaşama hevesinin insanların cümlesi. Adam begonalar mashinasiga o'tirmagin deganlar. Barakalla, adang to'g'ri aytibdilar. Ma, bu aqlli qiz bo'lganing uchun. Rahmat, amaki. Faqat shokoladni yo'lda yeb olgin, a? Xo'p bo'ladi. Qizim, sanga do'konni oldida qimirlamasdan kutib turgin dedim-ku. Begonalar bilan gaplashmasdan keldim. Qo'lingdagi nima? Yaxshi amaki berdilar. Juda ham yaxshi amaki keldi. Begonalar bilan gaplashma. Ularni qo'lidan hech narsa olmagin degandim-u, qizim. Lekin u amaki yaxshi odam edilar. Yaxshi ko'rinish yovuzlarning niqobi bo'lishi mumkin. Agar mana shu shirinlikni yeganingda hozir o'lishing mumkin edi, qizim. Unutma bolam. Bu yolg'on dunyoda hammayam rost gapiravermaydi. San esa menga keraksan.